Qizlarjonlar, To'maris shopga bir-biridan chiroyli trenchlarimiz обзор ini ko'rasizlar. Hammasi оригинальный trenchlar, qaranglar, yengi yo'q variantimiz shunaqangi zo'r. Faqat To'maris shopda bunaqa asal modellar, qizlar. Qaranglar, buni качество lariga gap yo'q, bu katta razmerda ichlarini ko'ringlar, yenglari ham xuddi shunaqa modelda. Materiali флешовый, yengil, juda ham chiroyli. Mana qora rangda, faqat buni qora rangi bor, qizlar. Modelini qaranglar, juda ham chiroyli. Ichlari astarli, qalingina bu. Rosa ham zo'r modellar, qizlar. Hammasini качество si zo'r, qizlar. Qaranglar, bu trenchimiz ichida shunaqangi kamzil bo'ladi. Ustidan mana plash qilib kiysalar ham bo'ladi. Trench qilib, materiali вообще zo'r model. Keyingi modelimiz Max Mara modelimiz, klassikaga ham, pol klassikaga ham tushiradigan modelimiz. Hamma sevgan modelimiz qora rangida bor, qizlar. Hamma razmerlarimiz bor. Qaranglar, bu болотовый rangdagi trenchimizni. Mana yenglarini qaranglar, juda ham аккуратный, ikkita yonida cho'ntaklari bor. Orqalari ham вообще bomba turadi model. Oversize, juda ham chiroyli ishlangan, qizlar. Xaki rangi bor. Keyingi modelimiz birga bir Zara model, qizlar. Qaranglar, buni rangini, shunaqangi chiroyli, zo'r. Materialga gap yo'q, ichlari astarli, qizlar. Razmerlaridan bor. Oxirgi modelimiz plash modelimiz, ichlari, yonlari плиссированный, orqalari ham juda ham chiroyli, astarli. Bunimiz ham qalingina, kuzga maza qilib kiyasizlar. O'zini брошка lari ham bor, qizlar. Razmerlarimiz bor. O'zbekiston bo'ylab доставка larimiz bepul.